Manga san aytding, 100 dollardan oshsa olmayman dedingda, 350 dollarga цепочка anaqa olding, ikkita зря bilan uzuk olding. Endi buni цепочка sini oldiryapsan. Bu 195 dollar. Общий hisobda qanchaga tushyapman man? 550 dollarga. Зато siz ovora bo'lib kelib o'tirmaysiz uni Ovora bo'laman, цепочка siga. mayli, roziman, 550 dollarga ovora bo'lganim roziman. Olib beraman, yo'q, bermasangiz ham. Ikkita qizni makriga uchradim man. Bular bo'tdan mani yedirdilar, bo'tdan bular mani yedirdilar. Yo'q, olib beraman, yo'q, bermang. Savolman, tillada bekorga erkaklar ishlamaydi. Kamdan kam ayollar ishlaydi, qarang. Ayol makri yomon mana. Indamay sotib oldilar manga. Kelishib oldinglar sizlar. Siz kelgunizcha ko'chada. Hozir man nima qilaman endi, nima yashayman, gummaymanmi endi? Nega? Plyus ko'p-ku. Mana o'zim yogurt oldim, mana yogurt olib yuribman. O'g'limniki u, aldamang. Temir ham olmadimda, eng qizig'i. Man guvohman. Man qarab. Qo'lim titrayapti, qarang, titrashi qo'lim. Qo'lingizni bunaqa резинка qilmang. Qara. O'siring. Zira. Rahmat. Rahmat. Qo'lni oching, omin. Omin. Alloh akbar. Qara, qara, ahvolini qaranglar. Kichik bu qo'lingizni hech kim ko'rmasin. Sharmanda, yoping. Farrosh kerak emasmi hech kim? Mana shundan bo'lib ketsa bo'lmaydimi mana qanaqa? Rozilar xayrli qildilar. Har doim esingiz qiyin bo'lsin. Rahmat kattakon. Qolgani ichimda. Qolgani ichimda. Xullas, hammasi aytildi desam. Taniyana bara.